Nimani ko'ryapsizlar, o'rtoqlar? Yonishiga qaranglar buni. Voy, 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 voy. Ko'ryapsizlarmi? Mana, qaranglar. Qo'limda turibdi monoline LED bo'ladi. Ko'ryapsizlarmi? Sifati juda ham zo'r. Suvda ham bemalol ishlatsalaringiz bo'ladi lekin. Narxi ozgina qimmat, 350 ming, 1 yil garantiyasi bor. 1 yilda biron nima bo'lib qolsa, kelib alishtirib olsangiz bo'ladi. Bunga qaranglar mana. Mana projektorlar yonyapti, lekin освещение dahshat ko'rinyapti. Mana. Qarang. Ko'ryapsizmi mana? Spark farasi yo'q mana, onasi deymiz. Mana aka, mana Gentra farasi yo'q, lekin monoline bor mana. Mana. Bu qanaqa o'sha BYD farasi ham yo'q ekan. Mana Damas legendani ham farasi yo'q. Mana Cobalt farasi yo'q mana. Qani Onixcha? Onix. Короче, kerak bo'lsa kelinglar akalar. Yonishi dahshat lekin. Mana o'zingiz ko'ringlar mana. Tracker farasi yo'q, lekin monoline bor.